Ikromjon, Assalomu alaykum, xo'jayin. Ishga o'rganib qoldingizmi? Ha, ko'nikib oldim. Qarang, ovqat tayyor, chiqib yeb oling, hop? Ya, bo'lajak keliningiz olib kelyapti ovqat. Mayli. Shu aytganlarimni hal qilib qo'ygin. Boshqa bunaqa mani yugurtirib sarson. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. G'ulom akamga ovqat olib keldim. Qayerdalar? Mana man pastdan tushsa, shu yerda ishlayapti. Aha. G'ulom aka. Keldingmi? Nima ovqat? Siz yaxshi ko'rgan manti. O, rahmat. Ertaga qozonga olib kelasan, a? Ha. Charchamadingizmi? Yo'q. G'ulomjon, Labbay. Ha, bugun hacha biza bilan ovqatlanarsiz? Bugun qozonga olib kelyotibdi. Ha, qizingiz pishirgan ovqatdan boshqasini yemaysizmi? Qo'li shirin-da. Biz ham yosh bo'lganmiz. Ishingizni qiling. Va, Ishxonangiz katta ekan, o'rganib qoldingizmi? Vaqting bormi? Yur, aytib chiqaman. Ketdi. My words in your heart танцы белым со мной летают. Вся любовь in your eyes забывает все my memories. My words. Voy, hammasi bir-biridan chiroyli ekan. Va, buni yog'ochlari Eron, Turkiya, Xitoydan keladi. Yur, tepaga showroomga chiqamiz. Капает с неба на мои кроссы. Не понимал, как тебя полюбил. Belezio mebel fabrikasi 17 yildan beri ishlaydi. Asosan eksport qilinadi. Даже Amerikadan ham olishadi. Mebellarga 3 yildan 5 yilgacha garantiya beriladi. To'yimizga mashina olmoqchiman, nima deysan? O'z qo'llarim bilan yasayman. Vau, ovqatingizni yeb oling, sovimasin. Aytgancha. Ma, uyga ehtiyot bo'lib yetib olgan. Yaxshi ishlang. Ha. Ovqat qalay chiqibdi? Zo'r. Juda ham aqlli qizdi. Ko'zimga tik qaramaydi. Nima desam xo'p deydi. Eng muhimi, borimcha qabul qilgan, pulga ham uchmaydi. Onam rosa yaxshi ko'rib qolganlar. Keyingi yil to'y. Bir-biringlarga rosa mossizlar. Baxtli bo'linglar. Rahmat. Qochib turing. O jonim, G'ulom aka, biz birga bo'la olmaymiz. Meni kechiring. Nima deganing bu? Meni boshqasiga uzatishyapti. Men ham. Ovqat olib keldingmi? Olib keldim, aka. Siz yaxshi ko'rgan manti qilib keldim. Manti qanaqasi birla to'y, qani nima bo'ldi? Men bu qizni odobini yaxshi ko'rdim, ko'zimga tik qaramaydi. Keyin uylanib yubordim. Bu mani gaplarim-ku, sassiq chol. Linoy, bilan anaqa erim, bu manti menga olib keldi. Nima men mani mantim qo'ygan? Qo'y, qo'y. Мечтай.